Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun ona tili o'qitishni kodifikatsiya fanining 4-chi mavzusini o'rganamiz. Demak, bugungi mavzumiz ona tili darslarining tiplari. Mavzu quyidagidek asosda o'rganiladi. Birinchisi, ona tili darslari, ona tili darslarining mazmun mohiyati. Ikkinchisi, hikoya uslubi. Uchinchisi, tip, ma'ruza uslubi. Tip tushunchasining nazariy masalalari yuzasidan analitik mushohada va muhim xulosalar chiqara olish, mavjud matnlarni tarixiylik nuqtai nazaridan tahlil va tadqiq etish, teran ilmiy nazariy xulosa va yechimlarga kelish. Ta'limdan asosiy maqsad bolalarga bilim berishgina emas, balki bilim olish yo'llarini o'rgatish. Ularni ta'lim jarayonining faol ishtirokchisiga aylantirish demakdir. Yangicha ijtimoiy iqtisodiy sharoitda ona tilini o'qitish mazmunini takomillashtirish, darslarni jahon andozalariga mos ravishda tashkil qilish talaba faolligini oshiradigan muhim omillardan hisoblanadi. Nutqiy faoliyatda har bir til hodisasining o'z o'rni, o'z vazifasi bor. Yoshlar til imkoniyatidan vazifasiga qarab foydalanish malakasiga ega bo'lishlari, o'z fikrini aniq ifodalashga zarur bo'lgan so'z va gap shakllari, ibora va tasviriy ifodalarni tanlay va qo'llay bilishlari davr talabidir. Buning uchun ona tili o'qituvchisi o'z ixtisosligini puxta bilishi, ilg'or pedagogik texnologiyalar hamda zamonaviy o'quv texnik vositalaridan yaxshi xabardor bo'lishi lozim. Shundagina ta'lim samarasi ham, o'qitish darajasi ham yuqori bo'ladi. Ona tilidan dars beruvchi o'qituvchi haqiqiy ijodkor bo'lishi, ta'lim jarayonida o'quvchining mavzuni tinglash, anglash, erkin va mustaqil fikrlash, qiyoslash, farqlash, alohidaliklarga ajratish va tasnif qilishga yo'naltirilgan faoliyatni rag'batlantirishi, o'z fikri, g'oyalarini o'zgalarga yetkaza bilish, ko'nikma va malakalarning shakllanishini nazorat qilishi, boshqarishidan qo'l. Shuningdek, u yoshlarning axloqiy ma'naviy tarbiyasi bilan shug'ullanishi, ularga sharqona muloqot odobi, milliy an'analarimizga hurmat, ona vatanga muhabbat tuyg'usi kabi zaruriy xislatlarni singdira bilishi lozim. O'quv mashg'ulotlarini yangi zamonaviy shakl va usullarda tashkil qilish, talabalarni dars jarayonida maqsadli boshqara olish ayni kunda o'qituvchilik faoliyatining bosh mezoni deb qaralmoqda. An'anaviy yo'nalishdagi dars didaktik maqsadiga ko'ra yangi bilimlarni o'zlashtirish, o'rganilgan bilimlarni amaliy tatbiq etish orqali mustahkamlash, o'tilganlarni takrorlash, bilim va malakalarni mustahkamlash, talaba bilimini nazorat qilish va baholash, ularni bir tizimga keltirish kabi turlarga ekanligi pedagogika fanidan yaxshi ma'lum. Ammo bashariyatning iqtisodiy, ijtimoiy, ravnaq, ilm va fan sohalaridagi yangi yutuqlar ta'limning asosiy vositasi bo'lgan dars va uning turlarining ko'payishiga, takomillashuviga olib keldi. Endilikda darslarning yangi tiplari va shakllari haqida qator ilmiy metodik ishlar mavjudligini hisobga olib, biz ulardan ma'lum birlari haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Birinchisi, ilg'or pedagogik texnologiyaga asoslangan zamonaviy dasturlar va shakllarni qo'llash. Talabaning o'quvchining ta'lim jarayonidagi o'rni, ungacha yangicha yondashuv, yangicha munosabatni ta'minlash mazkur jarayonni mohirlik va idrok bilan boshqarish demakdir. Quyida ilg'or pedagogik texnologiyaga asoslangan dasturlarining o'ziga xos tomonlari haqida fikr yuritamiz. Masalan, musobaqa darslarini olaylik. Ona tili ta'limida musobaqa darslarini o'tkazishdan maqsad o'quvchining til darsida olgan bilimlarini sinab ko'rish, o'zaro munozara, muloqot jarayonida til imkoniyatlaridan foydalana bilish, nutqiy mahorat, tez va aniq fikrlash darajasini, muammoli vaziyatlardan chiqa olish malakasini baholashdan iboratdir. Musobaqa darslari o'quvchilarda faollik va topqirlik, zukkolik fazilatlarini shakllantiradi. Ularni mustaqil ijobiy mushohada yuritishga odatlantiradi. Zarur va foydali ko'nikmalarni hosil qilishga yordam beradi. Shuning bilan birgalikda ma'lum bir o'quvchilarni
o'zlarida o'zlarini kashf qilishlariga ham turtki bo'lishi mumkin. Samarali dars shakllaridan bo'lgan musobaqa darsi til mashg'ulotlarining qiziqarli o'tishi va o'quvchilarning faol ishtirokini ta'minlovchi vosita hisoblanadi. Masalan, biz nutq tovushlarining tili, so'z harfidan so'z yasang, tinish belgilar musobaqasi kabi darslarni tashkil qilishimiz mumkin bo'ladi. O'zaro mana shu o'rinda o'zaro o'quvchilar orasida yuzaga kelgan tortishuvlar, bahslar oqibatida eng to'g'ri ma'qul yechimlar topilishi mumkin. O'quvchi bahs munozara orqali qarshi tomonning ishonarlilarini tinglaydi. O'z fikrini anglab yetadi, o'z dunyoqarashi, ilmiy ijodiy tafakkur ko'lami haq yoki nohaq ekanligi to'g'risida mustaqil xulosa chiqaradi. Bahs munozara darslari tavsiya qilinayotgan talablar asosida tashkil qilinsa, dars samarasi oshadi. Talabada yoki o'quvchida madaniyat shakllanadi. Ona tili metodikasida ilg'or pedagogika fanologiyaga asoslangan dars turlari til ta'limi samaradorligini oshiribgina qolmay, uning tarkibiy qismiga aylanib bormoqda. Dars mashg'ulotlarini rang-barang zamonaviy texnik vositalar ishtirokida tashkil qila olgan o'quvchi qisqa vaqtda o'quvchilarni egallagan bilimi, do'stlarga munosabati, muomala madaniyati, fikr doirasi, so'z boyligi, nutqiy salohiyat haqida aniq tasavvurga ega bo'ladi. Endi siz bilan og'zaki ta'lim usullari haqida, ya'ni aynan hikoya, ma'ruza, suhbat va hokazolar bilan tanishib chiqsak. Ularni tushuntirish jarayonida o'qituvchi o'quv materialini so'z orqali yo'lga qo'yadi va tushuntiradi. O'quvchilar esa tinglash, yodlash va tushunish orqali idrok etadilar va o'zlashtiradilar. Hikoya usulida o'quv materialini tinglovchilarga savollar bilan to'xtalmagan holda og'zaki bayon qilishni o'z ichiga oladi. Bu usul o'quv materialini tinglovchilarga savollar bilan to'xtatilmasdan, faqat o'zini, demak, o'qituvchi bayon qilib berishi orqali amalga oshiriladi. Hikoyaning bir necha turlari mavjud: hikoya kirish, hikoya ekspozitsiya, hikoya xulosa. Har birining o'ziga yarasha maqsadi bor. Demak, ular etap-etap bilan o'quvchida o'sha mavzuni o'zlashtirish zaruriyatini keltirib chiqaradi. Demak, hikoya taqdimot jarayonida esa o'qituvchi mavzuni mazmunini ochib beradi. Yangi mavzu taqdimotni ma'lum bir mantiqqa ishlab chiqilgan reja bo'yicha aniq ketma-ketlikda asosiy muhimlarni ajratib, rasm va ishonchli misollar yordamida amalga oshiradi. Hikoya xulosa odatda dars oxirida o'tkaziladi. Unda o'qituvchi asosiy g'oyalarni umumlashtirishi, xulosalar va umumlashmalarni chiqarib berishi, keyingi ishlar uchun vazifalar berishi lozim bo'ladi. Endi va mana shundan keyin o'quvchiga mustaqil ishlar beriladi. Hikoya usulini qo'llash jarayonida quyidagi uslubiy usullar qo'llanadi: ma'lumotni taqdim etish, diqqatni faollashtirish, yodlashni tezlashtirish usullari, taqqoslashning mantiqiy usullari, taqqoslash, asosiy narsani ajratib ko'rsatish va umumlashtirish. Demak, bu usul judayam samarali usul hisoblanadi va hamisha dars jarayonlarida qo'llanib kelinmoqda. Keyingi usul ma'ruza usuli. Og'zaki o'qitish usullaridan biri sifatida o'quv ma'ruzasi o'quv materialining og'zaki taqdimotini o'z ichiga oladi. Bu hikoyadan ko'ra ko'proq sig'imli, mantiqiy tuzilmalar, tasvirlar, isbotlar va umumlashmalarning katta murakkabligi bilan tushuntiriladi. Ma'ruza qoida tariqasida butun darsni egallaydi. Hikoya esa uning faqat bir qismini egallaydi. Og'zaki o'qitish usullaridan biri sifatida o'quv ma'ruzasi o'quv materialining og'zaki taqdimotini o'z ichiga oladi. Bu hikoyadan ko'ra ko'proq sig'imli, mantiqiy tuzilmalar, tasvirlar, o'sha o'qituvchining o'zini aralashuvi bilan bayon etiladi. Ma'ruza davomida ma'lumotni og'zaki bayon qilish, diqqatni uzoq vaqt ushlab turish, tinglovchilarning tafakkurini faollashtirish, mantiqiy esda saqlashini ta'minlash, ishontirish, dalillarni keltirish,
tahsis, ularni tahniklar, tizimlashtirish va umumlashtirish kabi usullar qo'llaniladi. Samarali ma'ruza uchun shartlar: bu ma'ruza tizimini aniq fikrlash va yetkazish, rejaning barcha bandlarini birma-bir qisqacha va xulosalar bilan mantiqiy izchil va izchil taqdim etish va ularning har biridan keyin mantiqiy aloqalar, o'sha bir fikrni birinchisini ikkinchisiga bog'liqligi ko'rsatiladi. Shu usulni audio kassetalar, shuningdek video uskunalari, shuning yana sun'iy uyg'ulash liniyasi yordamida ishlatish eng oson, ammo siz ham mana shunga xulosa kitob va kompyuter to'plami yordamida ma'ruza qilishingiz yoki qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Suhbat usulida esa o'qituvchi va o'quvchilar o'rtasidagi suhbatni ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Suhbatda o'ylangan savollar tizimi yordamida tashkil etiladi. Asta-sekin o'quvchilarni faktlar tizimini, yangi tushuncha va dars o'zlashtirishlariga olib keladi. Suhbat uchun savollar yaxshi idrok etish uchun yetarlicha keng bo'lishi kerak. Mazmun savollarga juda ko'p bo'laklash uning mantiqiy yaxlitligini buzadi. Shuning uchun mazmunning asosiy qismlari yuzasidan va o'sha qismlar orqali mavzu ichiga kirishga harakat qilish lozim bo'ladi. Dars bu o'quvchi va o'qituvchi hamkorligida dastur va darsliklar asosida stil, tartib va oldindan belgilangan yo'lda doimiy o'quvchilar jamoasi bilan o'tkaziladigan ta'limning yetakchi shakli sanaladi. Qisqa qilib aytganda, dars inson tafakkuri mahsuli, bilimni yoshlarga singdirishning asosiy shakli. Iste'dod va yana bir marta iste'dod sohiblarini topish, tarbiyalash, ularning mehnatini taqdirlash eng asosiy vazifamizga aylanishi zarur. Birinchidan, bunda dars mashg'uloti muhim rol o'ynaydi. Shu sababli unga qo'yiladigan talab ham ijtimoiy taraqqiyotga mos tarzda doim o'sib boradi. Darslarda o'rganiladigan bilimlar tizimi fanning so'nggi yutuqlariga asoslanib tanlangan, kompyuter dasturlari kiritilgan bo'lishi zarur. Aks holda ta'lim subyektlarida o'quv mashg'ulotlariga qiziqish kuchayadi. Ona tili o'qitish metodikasida o'quv rejalari loyihasi qanday tuzish masalasi doimiy dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Ko'pgina rivojlangan mamlakatlarda kompleks loyihalarga asoslangan o'quv rejalari tuzilib, unda hayotning turli sohalariga oid bilimlar, o'quv mavzulari va o'quv predmetlari bir kompleksga birlashtiriladi. Xuddi mana shunday biz ham ona tili o'qitishda mana shu narsalarga asoslanamiz. Demak, bizning asosiy ishlarimiz yillik o'quv reja dasturi asosida darslik tuzib olinishi va mana shu darsliklar asosida dars soatlari tashkil qilinishi, dars rejasiga asosan o'sha dars rejasiga asosan har bir mashg'ulotga qo'yiladigan DTS talablari hisobga olinadi. Demak, bu narsalarning barchasi o'sha uzviy tarzda ona tili bo'limlarini o'rganilishiga olib keladi. Demak, o'zbek tili mustaqil O'zbekiston Respublikasining davlat tili deb qonunlashtirilgandan keyin xalq ta'limi oldiga respublika taraqqiyoti uchun xizmat qiladigan tadbirkor va ijodkor insonni tayyorlash masalasi qo'yildi. Ona tili mashg'ulotlarida yoshlar erkin va mustaqil tafakkur egasi, ijodiy izlanuvchan, milliy g'oya va ajdodlarimiz an'analarini e'zozlaydigan vatanparvar insonlar qilib tarbiyalashda ona tili o'qituvchisining mas'uliyati katta. Demak, biz o'zimizning oldimizga qo'ygan mas'uliyatli vazifani bajarish uchun hamisha jangovar ruhda bo'lishimiz va ko'tarinki kayfiyat bilan darslarni tashkil qilishimiz lozim. Barchangizga omad. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz.